Assalomu alaykum Chorobadagi kanal obunachilarimizni bizdan kuzatayotgan hamkorlarimizni kanalimiz a'zolari. Men siz Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan fermadan video obzor qilamiz. Agar videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike. Sotiladigan sog'in bo'g'oz tigillarimiz. E'lonlarning hujjatlar tanlovi nomini qoldiramiz. Kelasizlar. Bu yerda sog'in bo'g'oz. Bo'g'ozlarimiz 6 oylikdan 8 oylikgacha. Sog'inlarimiz 25 tadan 30 tagacha. Eng kami 20 ta. Narxlarimiz 7 tadan hozir video davomida bitta o'tib ketamiz. E'lonlarning hujjatlar kelasizlar. Kanalimiz a'zolari. Buni hurmatli obunachilarimiz sog'in bo'g'oz tigillarimiz. Asad Demirpur. Xolisiyalar Rossiyki parolda xolisiyalar galishdigan xolisiyalar simental hamma parollardan bor. Bemalol bexijolat kevrasizlar. Sigirlarni saralari shotda zo'rlari. Sigirlarni aybi yo'q. Hurmatli obunachilarimiz sog'in payti 2 mahal sog'iladi. Kechqurun 5 ta, ertalab 5 ta bemalol kelib sog'in paytini tekshirib ko'rib oshiklarni maslahat beramiz. Videoda borini ko'rsatamiz, yo'g'ini ko'rsatmaymiz kanalimiz a'zolari. Mana labida pomadasi bor sigirlardan. Biz ko'rsatamiz sizlarga. Xolisiyalar optimin kelishlar, xolisiyalar donaga kelishlar oyog'ida. Shved parodi sigirlarimiz ham bor, shved parodiga qiziqsangizlar. Hozir orqasidan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu sigirlarimizni 1-chi, 2-chi, 3-chi qoringacha yedishtilar hamma narsasini aytib o'tib ketamiz. Galishtin Friz 25 tadan 30 tagacha eng kami 20 ta. 4-chi, 5-chi qoringlar yo'q bo'ldi. Hammasi 1-chi, 2-chi, 3-chi qoringacha sog'lom sigirlar. Oyoqlari hamma narsasi joyida yelinlar. Hurmatli obunachilar, buzoqdan ko'rsating sizlarga. Buzoqdan ko'raman sizlarga, mana buzoqdan ko'rsataman. Pastakalarimiz bor, kelishilgan holatda. Sigirlarimiz 4 ta yeliniga, 4 ta oyog'iga fermer ma'muriyatlar javob berishadi. Mana bu xijolat kevrasizlar. Soni cheklanmagan ko'p. 50-60 tadan oshiq. Surxondaryolik muxlislarimizga mana mana shunaqa sigirni ilohim nasib qilsin deyiladi. Bemalol bexijolat kelinglar. Uylar tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Kelayotgan Qurbon hayitining nomidan tabriklaymiz kanalimiz nomidan.